Namanganda Ha. o'zimizda yo'qmi? Ye, har xil deydi. Juda yaxshi mehr berib ishlovdi endi singaga anaqaga urug'liqqa olib qolaverdim-da. Kecha kuni eri tarqatgandi. Kattaroq, ko'proq partiya eri chiqib ketuvdi. Shundan. Qotakan turgan ekan. Sekin o. Tovush qo'yaymi ya? Ko'zlar juda yaxshi emasda bizda Sen bilmasan. bo'lsin, Nima u ilgarida ham bunday qayda yurishini shunday ko'rib olib. Enasini bir ko'rsatinglarchi, enasi, enasi deydi. Enasini ko'rish uchun bitta chaqib oladi. Enangni ko'rdim. Ena, enasini ko'rish uchun enamizni ko'rish kerak ekan. Enangni ko'rsatib qo'yamiz deyishadi-yu, kattalar o'sha bekorga ko'rsatib tushunadi demaydi. Bitta urib oladi. Ana, ena qidirish jarayoni. Yana tug'ilsa bo'ldi, uni o'lingan shu. Bu enasini ham topib olish oson emas ekanda, ha? Endi erga o'xshaydi u. Kattaroq bo'ladi. Uzunchoqroq bo'ladi. Bunday ekan. Ko'rdingizmi? Otam tug'di, otam tug'di. Yo'q, qum qo'yadi. Ota Bo'ldi, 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 bo'ldi. qani bitta ko'raychi meni. Qaysi? Iyo, ana. Mana shu bitta. Uzuncha bo'lar ekan. Ha? Hozir olavering. Assalomu alaykum. Olavering. Karmoy. Topildi, topildi. Ana endi xohlasangiz xolasi beraverman. Ana. Birarsa chiqib qolib Ana. Qamab oldi, xudo xolasa mana. tormozlaversa Tashavarish yo'q ama, ha? Bunaqa tiniq ramkaga yana darrov o'tadi masalan. Shu ko'rib qo'yadi. Yo'q, ramkagalar yuguradi. Shu ramka ma'qul kelgan bo'lsa sizga berdim hoji. Qizil ramkaga darrov yana o'tadi. Agar ata tuxum yetarli Yo'q, bo'lmasa. Aql qo'yavering ota. Aqa o'tkazuv. O'sha karmovoyga o'tib ketdi. Karmoy qo'yib qo'ydim mana shu. Qanaqa o'git? Mana bu. Ana. Shu chekkasini ushlab bering. Voy, bismillah. I, i, i. Topishib qolibdi. Eri ko'chirish shunday bo'ladi denglar. Jarayon tabi ham bitta. Voy, mashalloh. Qanaqasini? Mana tuxum, tuxum. To'la rasm. O'rta qo'yib qo'yaman. Pastga tashlab qo'ydi. Qoqib ber desangiz bitta qoqib ham beraveraman. Ana. Beravering. Voy, bitta sushi olib chiq. Yo'q, o'zi ikkita ramka qolyapti do'stim, oldiribman. Ye. Sush ber, bitta oppoqrog'idan ber o'zimga. Sahiylik tutib ketdi do'stimda deb. Yo'q. Hoji buva, mana o'zingiz ko'rdingiz-a, yomon arabasa Yaxshi. 3+1. Hı? Enalar o'tgan yilg'i. Endi eski ena yo'q. Xudo xolasa bir Uchta to'la, bitta nima bu? bo'sh deganimi? Siz ovqat berishingizga qaraydi endi, pulingizga qarab turadi. Bu sizga muhtoj do'stim. Ag'ini endi